Yuzga tarsaki tushirish bu muammoning yechimi emas. Biz nima uchun bu haqda gap boshladik? Chunki Samarqandda o'quvchining onasi o'qituvchiga shapaloq tushirdi. Ushbu holat esa xonaga o'rnatilgan kuzatuv kamerasiga tushdi. Internetda tarqalgan bu video shu yilning 17 mart kuni ro'y bergan. Videodagi o'quvchining onasi o'qituvchiga "Sen farzandimni haqorat qilibsan" degan sabab bilan uni yuziga tarsaki tushirgan. Jabrlangan o'qituvchi musiqa va chizmachilik fani o'qituvchisi bo'lgan. Maktab direktori esa janjalga barham bergan. Videoga e'tibor bering. Ona o'qituvchiga farzandining yonida tarsaki tushiryapti. Ushbu holat o'quvchi bolakayning tarbiyasiga salbiy ta'sir ko'rsatmaydi deb ayta olamizmi? Rasmiylar taqdim etgan xabarga ko'ra, o'quvchi 2013-yilda, uning onasi 1990-yilda, o'qituvchi esa 2003-yilda tug'ilgan. Ayni vaqtda o'qituvchiga nisbatan sud tibbiy ekspertizasi tayinlangan. Hozirda holat bo'yicha tergovga qadar tekshiruv ishlari olib borilmoqda. Bu haqda Samarqand viloyati maktabgacha va maktab ta'limi boshqarmasi xabar qildi. Albatta, har bir ona farzandiga nisbatan qilingan qo'pol munosabatni ko'tara olmaydi. Lekin bu qo'l ko'tarib kuch ishlatish kerak degani emas. Barchasiga bahoni qonun beradi. Bizni ushbu lavhani ko'rsatishdan maqsadimiz maktablarda shu kabi voqealarga chek qo'yishdir.